shahar ming yillar tarixni saqlab kelgan. Bu yerda har bir bola to'pni ushlab orzusi tomon intiladi. Ber Kraga. Ketding diyor. Adam uni birga ber. Tarixiy devorlar orasida yangrayotgan narsa endi faqat duo emas, bu stadiondagi shovqin. Samarqand faqat tarix emas, bu orzular maydoni. Samarqand biz uchun shunchaki shahar emas, bu bizning yuragimiz, bizning kuchimiz. Bu shahar faqat tarix emas, bu harakat, bu hayot. Har kun yangi sahifa, har odam yangi ilhom. Biz Sherdor Media jamoasimiz. Biz bu shaharni, ruhini, ovozini va yurak urishini sizga ko'rsatamiz. Samarqand futbol shahriga aylanmoqda.